Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bugun xatarli mavzu bo'ladi. Ertaga undan ham xatarli bo'ladi. Savoldan boshlaymiz. Bugun bir berganmiz. Nima uchun erkak shug'langandan keyin bekitish kerak? Boshqa ayollar chiroyli ko'rinadi, ayoldan ko'ra. Nima sababdan? Shoshpan, bekar shoshpan. O'tirib qilyapman deydi. Yoki ba'zilar uylanadi, ikkinchi uylanadi. Ikki oydan keyin zadni berish boshlaydi. Sababi nima? Bugungi mavzuyimiz siz egador bo'lmagan narsa sizga go'zal ko'rinadi degan mavzu. Ba'zida ayollar shikoyat qiladi. Eri uchun yasanib, atirlar sepib, rosa chiroyli bo'lib kesib tursa, erkagining eri qaramaydi. Xuddi xolasini o'g'liga qaraydi qaraydi. O'zining xotiniga shu yo'q. Vaholanki bu ayoli ko'chadagi ayoldan ancha barobar go'zal bo'lishi mumkin. Lekin nima sababdan shu ko'chada ayol qaraganda xur qizga qaraganday bo'ladi? O'zining ayoli qaraganda xuddi butun dunyoning balolari shu ayolda turganday. Bu ayol o'zining xotiniga qaraganda ujusi ko'rganday. Bu ayolni qaraganda dardlar eslab oladi. Lekin ko'chada bir ayolni ko'rsa, xuddi Alloh azza va jalla bu ayoldan boshqa ayol yaratmaganday qaraydi. Ibn al-Muflih bir olim aytganki, "Al-ayn tara ma la tamliku ala ghayri asli." Ko'z bir narsani qaraganda o'zini aslida ko'rmaydi. Lekin ashmi ega bo'lgandan keyin aslini ko'radi. Masalan, men tikomini yuraman. Kamerani ko'raman, 2018 kamerani ko'raman. Qani shu mashina meniki bo'lsa, men jonim tinch o'qolar deb niyat qilaman. Olaman, olgandan keyin bir kundan keyin oddiy mashina bo'lib qoladi. Farqi nima? Faqat tezroq bo'lishi mumkin, yumshoqroq bo'lishi mumkin. Ashu kamera olib borgan joyiga tikon olib boradi. Tushundilarmi? Bir kuni bir kishi Makkada ketayotsa, bir ayol juda ham yonida chiroyli ayol o'tib ketayotib, shu ayolga qarabdi, hali kishi. Hali ayol hali kishi qarab gapiribdi. "Ya hada, ey kimsa, xuddaso, ko'zingni yum" debdi. Ko'zingni yum. Seniki emas bo'lgan narsadan ko'zingni yum. Nimaga deganda, o'ziniki bo'lgan narsani ko'rishlik uchun seniki bo'lmagan narsani ko'zingni yum. Qo'l to'yadi. Oshqozon ham to'yadi. Lekin bitta ko'z to'ymaydi. Ko'z davay davay deyaveradi. Bizni bu odamlar ko'chaga chiqib, nomahram ayollar ko'p qaraganligi uchun o'zini uyida baxti mahkamlamasdan birovning bog'ida eslab yurganligi uchun o'zini uyi nima baxti buzilyapti. Har ayolga qaraveradimi, o'zining ayolidan nima afzal hisoblash boshlaydi. Agar musulmon umuman ko'chaga nomahram umuman qaramasa, Instagramlarda bo'ladimi, umuman qaramasa uyda baxt zo'r bo'ladi. Ayol bitta shu ekan deydi. Nima uchun biz ayollar ash bitta yerda yashab ketadi ko'pincha? Chunki erkak kishi shu ekan deydi-da bo'ldi. Fikri shundan, lekin ayol kishi ko'p bo'lgandan keyin erkak kishini tanlashni boshlaydi. Biz ham xuddi shunaqa. Bir olim aytgan ekan, Abu Musa, ayol kishini hidini hidaganidan ko'ra, undan ko'ra bir o'limtili hidini hidagani menga afzalroq deydi. Tasavvur qiling. U kishi buniga shuncha nima qilyapti? Ko'zi nima deysiz? Rasulat keyin hadis aytganki, ayyumro'atin, qas bir ayol atri sepib bir qavmni orasini o'tsa, u zinokor dedi. Yasanishni aytmadi qani. Lekin hozir davrimizda ayollar atir emas. Atirdan Dolce Gabbana eng qimmatni sepadi. Yasangandan tuvo qildim, umuman g'alat yasan uni. Rasulat keyin hadisda faqat atri sepib o'tgan kimsa ayol bo'ldi, zinokor deyapti. Lekin bir ayol yasanib uzoqdan ayolni ko'rdingizmi? U ayol ham zinokor bo'ladi. Fitnalantiryapti shunga. Shuning uchun Rasululloh hadis aytganki, ittaqud dunyo va taqun nisa, dunyodan qo'rqinglar va ayollardan qo'rqinglar. Ma taraktum min ba'di, o'zimdan keyin men erkaklar uchun ayoldan ko'ra yomonroq fitna tashlamadim deyapti Rasululloh. Mujohid degan bir olim, Abdulloh ibn Abbosning shogirdi, aytganki, "Tomonlar nima uchun shu ayollarga qarasa bizga chiroyli ko'rinadi" deganda, shogirdlarga aytganki,
ayol kişi ketayotganda bir odam qayilib qaraganda u ayolning boshiga shayton o'tiradi. Shunda shayton u bolaga chiroyli qilib ko'rsatadi. Hatto yonib ketsa, orqasidan qarasa, shayton ham sizga qarab turib, sizni chiroyli ko'rsatadi. Bu ayolni. Shuning uchun o'zimiz ayollarimiz borgandan keyin nima qilamiz? Xuddi tova qildim. Shunga ko'rgan eng yomon tush deymiz. Alloh azza va jalla Qur'onda Nur surasida ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Ey iymon keltirgan kimsalar, agar bir uyga kiradigan bo'lsanglar, ha, javob so'rab kiringlar, ruxsat so'rab. Nimaga? Hatto uydagi odamlar nima qilsin? Kiyinib olishligi uchun. Shu yerda ham Alloh azza va jalla ko'zni nazarda tutyapti. Undan keyin qullil mu'minina yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum. Ayting mu'minlarga e'tibor qiling. Ko'zlaridan yumsin va farjini to'ssin. Ya'ni ko'zlaridan bir bo'lagini yumsin, farjini butunlay to'ssin deyapti. Nimaga? Chunki Alloh azza va jalla ko'zlaringizni yuminglar desa hammasini bilib olib boshib olasiz. Lekin nimani farz deyapti? Umuman to'sish kerak deyapti. Avratda. Ichinaq bir yo'l yo'q uni bir zinoga olib boradigan. Shuning uchun Imom Qurtubi aytadiki, qalbning eshigi bor. Qalbga eshigi bor. Bu narsani kirgizaman desangiz, Qur'on xohlagansan kirgizaman desangiz, bu eshikni eshik qayer deganda ko'z. Qalbning eng katta eshigi ko'z bo'ladi. Shuning uchun erkak kishi o'zining ko'zini qayerga ketayotganligini nima ko'rayotgan e'tibor qilish kerak. Bu oddiy ko'zda o'ylamasin. Asmo bint Abi Bakr aytganki, biz oldin mu'minlar, sahobalar namoz qanday o'qishadi? Rasulullohga o'tirardi kishilar, keyin oyoq orqasi ayollar. Shunda Rasululloh bizga buyurdiki, biz sajdadan turganimizda, erkak kishilardan keyin turishligimizni buyurdi. Erkak kishilar chotni ko'rmaslik uchun orqasi o'qiydi-da. Qarang, bo'lmasa Rasululloh ham ular namozning holatini qarayapti. E'tibor qilyapti. Ko'chadagi yo'lda ketayotgan narsalarni aytmayapti. Hozir ba'zi bolalarda subhanalloh bir qiz ketsa shunaqa gap otadi, telefonini so'raydi. Siz birodar telefon so'rashdan oldin birinchisi o'zingizning telefon boshqasiga bering, keyin so'rang. Siz u qizga qandaysiz, tuzimisiz, onam qara, zo'r ekanmi, ketib o'rgan deganingiz, u jahannam menga ochiqmikin, kirsam bo'ladimikin, keyin jahannam kirsiz yordam bering deganingiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisdan oltin narsaga menga javob beringlar, men sizga jannatni javob beraman deb Rasululloh shunday aytibdi. Oltin narsaga javob beringlar, men sizga jannatni javob beraman. Birinchisi, agar va'da bersanglar xilof qilmanglar. Agar sizlarga biror narsa omonat tashlansa, xiyonat qilmanglar. Ha? Uchinchisi, gapirganda yolg'on gapirmanglar. Agar shu uch narsani qiladigan bo'lsa, siz nifoqdan, munofiqlikdan uzoq bo'lasiz. Keyingi uchinchi narsa, g'uddu absorakum. Ko'zlar yumilar, vahfadu furujakum, avratilarni to'singlar, va kufu aydiyakum, odamlarga azor berishdan qo'linglarni to'singlar. Ma min muslimin yanzur ila mahasinil mar'a, rasulatiyat. Qaysi bir musulmon bir ayolning go'zalligini ko'rsa, ana shu joyda ko'zini shunday yumadigan bo'lsa, Alloh azza va jalla unga shunaqa bir mazzani beradi, har ibodat qilganda rohat topadigan bo'lib qoladi. Oddiy ko'z, ya'ni ko'z bu madrasa. Siz hayotingiz madrasangiz. Qur'onda Hijr surasida Alloh azza va jalla Lut alayhissalomning qavmini zikr qiladi. Ularning haromlarini, zinolarini bilasiz Lut alayhissalomning qavmini. Keyin oxirida nima deydi? Inna fi zalika la ayatin lil mutawassimin. Ana shu oyatlarda farosati bor kimsalar uchun belgilar bor deyapti. Nima uchun? Shunchadan keyin shu farosat zikr qilindi. Farosat nima? Ba'zi odamlar bo'ladi, ularcha ko'p jin kirib ketgan bo'lsa, kasal bo'lib qolgan bo'lsa, bunday ya'ni biroq kelishni ham sezib qoladi, yolg'on gapiratizni ham bilib qoladigan odamlar bor. Bu jinnam bo'lib qoladi. Lekin ba'zi taqvodor, ilmdor, toz odamlar bo'ladi, sahobiylardan bo'lgan, Imom Shofiy shundan bo'lgan. Nima? Yuziga qarab turib biladi kimningiz. Yolg'on gapiryapsiz, rost gapiryapsiz, niyatingiz nima? Ya'ni farosat bu qalbning ko'zi. Qalbning nima? Ko'zi. Alloh aytayaptiki, kim Sulut alayhissalom qissasida kim shunaqa bir gunohlardan o'zini to'ssa zinolardan biz unga farosat beramiz deb aytmoqchi. Nur surasida ayting mu'minlarga ko'zlaridan yumsin, avratlarini to'ssin va ayollarga ham ayting mu'minalarga xudda ko'zlarini yumsin, ko'zlaridan va avratlarini to'ssin deb turib, oyatlar zikr qilib oxirida Allohu nurus samawati val ard. Nimaga? Alloh aytayaptiki, agar sizlar ko'zlar to'ssanglar, men yerni osmon nuriman. Men sizlarga nur beraman deyapti.
Nur beraman. Boshingizda ko'z bo'ladi, qalbingizda ham ko'z bo'ladi. Qalbda ham ko'z bo'ladi. Ko'z bo'ladi qalbda. Lekin qalbning ko'zi u boshqacha aql, ilm, hikmat, taqvo ko'zi. Bu eng asosiysi. Bu qalbingizning ko'zi bo'lsa, sizga mo ko'z ham kerak emas. Chunki bu ko'z ishlatish ko'rish uchun siz kunduz ko'rishingiz kerak yoki kechki oqib ko'rishingiz kerak. Ammo uni qalbingiz hamisha ko'radi. Qabrdan ko'rsatadi sizga, oxiratdan yordam beradi. Mana shu ko'zga e'tibor qilish kerak. Sahobiylar davrida Abdulloh ibn Abbos aytadiki, davrimizda bir juda ham bir chiroyli ayol bor edi. Endi odam bo'ldi. Shunda u ayol namozga kelardi, ba'zi sahobiylar deb qatni aytmadi. Orqada o'qirdi. Shuna qilib ruku qilgan qo'ltini tayin qarashardi o'sha ayolga. Güzel ekan endi. İnsan şunu Allah azze ve celle ayet nazil kıladı. Ve laqad alimnal mustaqdimina minkum ve laqad alimnal mustaakhirin. Bizlarchilardan saplarga birinchi turadigan, yaxshilikka birinchi bo'ladiganlarni bildik. Degandan keyin sahobiylar birinchi saf uchun jang qiladigan bo'ldi. Tushunyapsizmi? Qanaqa sahobiylar hadis bo'ldi. Hozir masjidga kiradigan bo'lsangiz, siz o'ting birinchi safdan, siz o'ting. Sahobiylar bir-birini jang qilishgan shu birinchi safga egalar bo'lishi uchun. Agar inson doim ayollarga qaraydigan bo'lsa, doim do'konda o'tirib olib, har bir ayolni o'tkazishgan. Har bir namoz o'qiydi. Allohni yo'lmagan holda. Unga farqi yo'q, buning eri bormi, eri yo'qmi, yesa bo'lmi. Sen ham qizing bor, deb yo'q olasan. Sen ham qizing ham kiydi, ashuni ko'ramiz. Sen bo'lsa otang bordir, sening xotining bordir, ko'cha chiqadi. Ba'zida do'konda o'tirib olsa, har bir ayol bittadan o'tkazadi. Ash mahalda ertaga Alloh azza va jalla oxirat borganingiz, ey bandam, sen qanday shu narsalarga qarading? Yo'q, qo'ying Instagramdagi suratlar qanday qarading desa, nima deysiz? Javoblaringiz bormi? Siz hozir javob bera olmaysiz, oxiratimda javob berasiz. Har bir inson o'zini zaif joyini biladi, kuchli joyini biladi. Shuning uchun zaif joyingizni biladigan bo'lsangiz, agar siz zaif joyingiz yolg'izlikda bo'lsa, yolg'iz qolmang. Harakat qiling, yolg'iz qolmaslik kerak. Agar siz zaif joyingiz safarda o'rtoqlaringizdan bo'ladigan bo'lsa, shu joydan yetib qoching. Agar siz joyingiz zaif joyingiz internetlar, telefonlar bo'lsa, shuni tark eting. Shu sizga yaxshiroq bo'ladi. Masalan, bir odam ota bir onasi bor deylik. Onasiga otasiga xizmatini qiladi. Namozni o'qiydi, lekin unaqa taqvodor bo'la olmas. Kunlardan bir kun uni bir joralar chaqirishi mumkin. Yur deb aylanamiz deb. Mumkin ular tashib fitna qilib turib bolani zinoga olib boramiz deyish mumkin. Lekin ayas o'tirib shu ayasini qaragan shu ayasi doim hamisha duo qiladi bolasi. Ya Rabbi, mo'birizni himoya qilgin, sahlagin. O'zining yo'lini yursin deb duo qiladi. Shu bola endi xonaga kiraman deganda bu xonada zino bor, shunda svet o'chib qolishi mumkin. Yoki mashinasi buzilib qolishi mumkin. U boshqa odamlar endi svet o'chib qoldi deb aytishi mumkin. Lekin bu boshqa narsa. Bu joyda Alloh azza va jalla u mehribon ayasini duo ijobat qilgan bo'ladi. Undan chiqdi, qachon siz u bolani shu joyda Alloh saqladi? Lekin qachon biz Alloh saqlaydi? Qachonki biz Alloh azza va jallani buyruqlarini harom haloldan saqlaydigan bo'lsak, shunda Alloh azza va jalla bizni saqlaydi. Shuning uchun birodarlar, Rasululloh hadis aytganki, Ibn Abbosga ihfazillah yahfazuka. Orqasi men ketyapti deb eshitdim. Sen Allohni himoya qiling, Alloh seni himoya qiladi. Amin. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar.